Buni agar yemaydigan bo'lsa, mana agar buni yemaydigan bo'lsa, уже bo'ldi. Qo'y bo'ladimi, mol bo'ladimi, bundan voz kechish kerak. Bundan buyog'ini boqqandan foyda yo'q. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilarimiz va kanalimiz a'zolari. Demak, bugun biz sizlarga yangi partiyada kelgan дробилка mizni, Xitoy заводской дробилка mizni обзор ini qilib o'tamiz. Bugunda hozirda обзор imizda ikki xil дробилка bo'ladi. 3 oyoqli дробилка miz va 4 oyoqli дробилка larimiz bo'ladi. Demak, дробилка larimizni ranglariga alohida e'tibor bersak bo'ladi. Juda chiroyli, chiroyli yangi partiyamiz juda chiroyli ranglarda kelgan, краска lar juda tiniq hamda bu дробилка larimizni qanaqa qilib ishlatishni hozir sizlarda video davomida narxlari va qanaqa ishlatish haqida qisqacha tushuntirib o'taman. Birinchi navbatda e'tibor berishimiz kerak bo'lgan narsa mana bu pichoq qismiga keladigan bo'lsak, pichoqlari hammasi каленый bo'ladi, olovda charxlangan bo'ladi. Undan tashqari mana bu жабра qismiga e'tibor berishimiz kerak. Жабра qismi, ya'ni chang, ya'ni quruq xashak shundoq tiqqanimizda changi tepaga ko'tarilib ketmasligini bizlarga oldini olib beradigan qismi. Keyingi qism bu дробилка mizni motor qismiga o'tadigan bo'lsam, motor qismi demak o'zini avtomat ishti bo'ladi. Avtomat ish bilan jihozlangan hamda kabellari bor. Undan tashqari motorimizni maxsus voltmetri bo'ladi, ya'ni necha volt kirayotganini motorda ko'rsatib turadi. Motorlari 4 kilovatli bo'ladi. Дробилка mizga keyin e'tibor beradigan bo'lsak, mana bu yerda o'zini g'ildiraklari ham bo'ladi. Ya'ni surgani bemalol ishlatgani, ya'ni yengil bo'lishligi uchun anaqa qilingan, ishlatilgan. Undan tashqari har bitta дробилка miz ichidan 3 oyoqlida ham, 4 oyoqlida ham o'z ichida komplektda 4 xil setkasi chiqadi. Ya'ni ikkita don mahsulotlarini o'tkazish uchun va ikkita mana bunaqa xashak mahsulotlarini o'tkazish uchun. Mana bu ikkitasi esa don mahsulotlarini o'tkazish uchun bo'ladi. Hozir men sizga qanaqa qo'yilishini ko'rsataman. Mana bu yerda o'zi maxsus bolti bo'ladi. Mana shu boltini ochamiz. Undan keyin ixtiyoriy xohlagan don yoki xashak mahsulotini setkasini shundoq qo'yamizda qotiramiz. Mana bu дробилка miz bemalol 220 voltda xo'jalikda ishlatsak bo'ladi. Ishlatgani qulay, universal дробилка hisoblanadi. Chunki bemalol xashakni ham, don mahsulotini ham o'tkazishimiz mumkin bo'ladi. Videoni kuzatishda davom eting. Men sizga videoni oxirida narxlari hamda mana bu mahsulotlarni o'tkazilgan holatda ko'rsatib o'tamiz. Hozir endi somon mana bu xashagimizni mana bu setkasi yordamida o'tkazishni ko'rsatib o'tamiz. Undan tashqari bu setkasini qo'ymasdan turib ham дробилка ni o'zida o'tkazib yuborishimiz mumkin bo'ladi. Endi o'zingizni ehtiyojingizga qarab turib, o'zingiz qaysi setkani qo'yib olishni tanlab olasiz. Mana buni qo'yaman. Keyin bir narsaga e'tibor berishlaringizni talab qilgan bo'lardim yoki diqqat qilishingizni e'tibor bergan bo'lardim. Nima haqida gapirmoqchiman? Mana bu маховик qismi, ya'ni маховик qismi, ya'ni balansi to'g'ri qotirilgan bo'lishi kerak motor qismiga. Agarda маховик to'g'ri qotirilmagan bo'lsa yoki balansi aytgandaqa teng balansda olinmagan bo'ladigan bo'lsa, дробилка miz o'zidan o'zi silkinib ketadi. Yokida juda ko'p silkinadi yoki shovqin chiqaradi. Shu narsaga e'tibor beringlar. Заводской дробилка da mana shu narsa hisob-kitob qilingan, oldini olingan. Endi mana bu крышка qismini qotiramizda tokka tiqib somonni tiqishni boshlaymiz. Bismillah. Mana endi hozir ko'rib o'tamiz. Mana birinchi somon press, mana bu tagida beda press sarg'aygan ozgina. Buni ochib ko'rsataman. Buni qarang. Buni hozir shturishda beradigan bo'lsak, mol buni yemaydi. Yesa ham yokida faqat anaqa qiladi. Chiqindiga chiqaradi, axlatga chiqaradi. Xuddi shunaqa beda pressimiz. Mana beda pressimiz ham qurigandan qotib ketgan, toshdek bo'lib ketgan. Buni qo'yga yokida molga beradigan bo'lsak, buni shundoq anaqa poyalarini ajratib-ajratib qo'yadi. Shuning uchun hozir biz дробилка dan o'tkazamizda ko'rsatamiz. Qani qanaqa qilib hozir chiqarar ekan дробилка miz. Bismillah, ketdi. Birinchi avtomatdan yoqdim дробилка mizni. Endi дробилка mizni hozir chiqarayotgan mahsulotni bu yoqda hovlini rasvo qilmasligi uchun yoki sochilib ketmasligi uchun mana bu коробка sini qo'yib qo'yaman oldiga. Ha, qo'yib qo'ydim. Endi mana bu крышка qismini ochib qo'yaman. Bu крышка qismi donni o'tkazish uchun kerak bo'ladi. Hozir bizga xashak o'tkazayotganimizda kerak emas, olib qo'yamiz. Mana tishlarni ishlashini ko'rishingiz mumkin. Endi boshlayman. Ketdi. Endi hozir Qanaqa bo'ldi? Дробилка oldin chiqarmasimiz oldin somon qanaqa edi? Chiqargandan keyin somon qanaqa bo'lishini endi ko'rib o'tamiz. Birinchi mana chiqarganini ko'raylik. Juda ham kichkina, zo'r chiqardi mana. Buni yegan mol maza qiladi. Bor agar buni agarda yemaydigan bo'lsa, molni sotib yuborish kerak уже. U buni yemagandan keyin mol уже aniq sotib yuborish kerak. Mana дробилка qilishimizdan oldin mana natijasi qanaqa chiqdi. Endi ko'ramiz, qani bedapoyani qanaqa chiqarar ekan, ketdik. Qo'ydim, yoqdim, ketdi. Endi mana bedapoya. Mana yana beda. Mana. Ketdi. Yana beda. Endi ko'ramiz, qani bedapoyamiz qanaqa chiqdi ekan. Mana natijani ko'rishingiz mumkin. Mana, mana chiqargani, mana. Mana. Mana bu yoqqa qo'yaman buni. Mana ko'ring, qanaqa chiqardi. Oldin qanaqa edi, endi qanaqa bo'ldi. Mana. Mana. Mana hammasi ochiq oydin. Buni agar yemaydigan bo'lsa, mana, agar buni yemaydigan bo'lsa, уже bo'ldi. Qo'y bo'ladimi, mol bo'ladimi, bundan voz kechish kerak. Bundan buyog'ini boqqandan foyda yo'q. Endi дробилка mizni ko'rdik, qachon qanaqa o'tkazishini. Keyingi videoni davomida endi makka jo'xorini qanaqa qilib o'tkazar ekan. Mana shuni hozir ko'rib o'tamiz. Birinchi navbatda qiladigan ishim mana bu setkasini almashtirish bo'ladi. Mana ikki xil setkamiz bor. Qanaqa qilishimizga qarab turib o'zimiz ajratib olamiz. Hozir men mana bu setkada o'tkazib ko'rsatmoqchiman. Mana endi ochaman mana bu yoqdan ketdi. Mana mana shuni o'tkazuvdim. Beda bilan somonni. Endi makkani mana bunda o'tkazaman. Mana buni qo'yaman bu yoqqa. Ya, o'tmayapti. O'tdi. Bo'ldi, уже tayyor bu yog'i. Endi mana bu крышка qismini qo'yaman. Крышка qismini qo'yamanda hozir donni mana shu yoqqa solaman. Qani endi bizning donimiz mana. Endi donni ochamiz. Mana makka jo'xorimiz. Voy, chiroyliligini buni. Voy, endi solamiz buni o'sha yoqqa. Ketdik. Ketdi. Va, va, va. Buni chiroyliligini. Yetadi bizga. Mana bu joyda, mana bu nimaga kerak deydigan bo'lsangiz, misol uchun makka jo'xori dumbuli bo'ladigan bo'lsa, mana shu yerdan dumbulini solib turib, mana shu yoqdan o'tkazib yuborsak bo'ladi. Endi men дробилка mizga mana bu xoshobni olib qo'yamanda, hozir olib qo'yib mana shu yerda yana o'tkazaman makka jo'xorimizni. Hozir endi don mahsuloti bo'lmish makka jo'xorini o'tkazishni ko'rsatmoqchiman. Undan oldin bir narsani aytmoqchi edim. Bu дробилка mizni tovushlari juda past, ya'ni ishlatishga unaqa shovqin sovurmaydi, qulay. Va boshlaymiz endi. Hozir birinchi mana bu nima ekanligini tushuntirib o'taman. Mana bu qismidan makka jo'xorini so'talari, dumbullarini solsak bo'ladi. Endi mana buni sekin-sekin kichkina qilib ochib boshlaymiz. Ochlik endi ketish boshlayapti. Ha. Hozir makkani o'tkazyapti. Mana bu yoqda. Ha. Bu yoqdan makka chiqaryapti. Alohida e'tibor berishinglar kerak, voltmetrlarga ham, shu narsalarga ham e'tibor berish kerak. Motor qismi juda yaxshi ishlangan, juda e'tibor berilgan. Endi natijalari ko'rsak ham bo'ladi. Yaxshigina o'zi makkajo'xorini o'tkazdik. O'chiramiz. Endi hozir ochamiz buni. Buni. Mana chiqargan mahsulotimiz qanaqa bo'ldi. Mana ko'rishingiz mumkin. Bu shakardek. Buni borib olib shundoq shundoq somonga sepib bersa ham bo'ladi, shundoq yem qilib bersa ham bo'ladi yokida pishirib bersa ham bo'ladi. Bo'ldi, уже buni mazza qilib yeydigan bo'ldi. Mana makkajo'xori qanaqa edi? Nima natija, nimalar qilib qo'ydik buni? Qarang buni. Nima aylandi bu endi? Bo'ldi, mazza qilib yeydigan bo'ldi. Mana ko'rdinglar, дробилка mizni обзор i, to'liq обзор qilib berdik. Xashakdan tortib makkajo'xorigacha, don mahsulotigacha chiqarib berdik. Hozir bizada keng miqyosda assortiment bor дробилка dan, xohlagancha olishingiz mumkin. Bu дробилка larimizni narxlariga keladigan bo'lsak, to'rt oyoqlarimizni, ya'ni to'rt oyoqli дробилка larimizni 2 million 600 ming so'm, uch oyoqli дробилка larimizni esa 2,5 million so'm evaziga xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Bizada barcha дробилка larimizga, ya'ni бесплатный доставка, O'zbekiston bo'ylab ixtiyoriy nuqtasiga tekin доставка orqali xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Pastda raqamlar qoldiraman, raqamlarga aloqaga chiqing, bemalol ishonchli, sifatli дробилка larni xarid qiling.